Assalomu alaykum, biz kuzatib o'tirgan akokalarimiz, albatta sizlarga mana foydali yana bir video obrashenya bo'lyapti. Jigarlarimiz, bilasizlar, mana shu kanalimizda albatta sizlarga bundan bir 2 hafta 3 hafta oldin Pina blok, Simon blok, Gaza blokni reklama qilgandik. Ya'ni ki bu akamizni taniydigan akokalarimiz bo'lsa, dani momentda biz bu qishloq qaysi qishloq? Kurjalol. Kurjalol qishlog'idamiz. Blok Cherkasetiga qaraydi. Bu azakalar o'kalar mana ko'pchilik o'kalarimiz so'ragan talabiga bu kecha to'kilgan blok mana aka bemalol kuzatishlaringiz mumkin. Kimda kim azakalar o'kalar videoni boshidan aytib o'tib ketamiz. Bu egasi mana so'zini sohibi tugay degan. Maslahat qilasizlar, kelishasizlar, joylaringiz bo'lsa mana shunday xuddi kim uyga to'kib ketadi bu yoq. Taxlab berib ketadi. Bu yerda azakalar o'kalar 1100 ta. Qancha ro'zlar eslaydi? 4 yuzda 4 kunda 1100 ta blok qo'yib ketibdi bergan. 4 kunda 1100 dona blok qo'yib ketibdi. Narxi shampulaymi? Ajdasim joy ichidan ya. Uyingizga kelib shunday qo'yib bersa, 18 somon azakalar o'kalar, o'zlari shunday taxlab bir joyga kulturni qilib ketadi. Bunda usta emizlab yurmaysiz. Qakras uyni ichiga teriyapti. Birdan o'zi ustalar terib ketadigan udobni qilib qo'yib beryapti. Buni razmeriga keladigan bo'lsak, pena blokda azakalar o'kalar uzunligi 60, bu yog'i 20, tepalikka 30. To'g'ri? Qancha ro'zdan qoqmayapman? 10-da 20-da qoqmayapman. Pagoda qarmisha, bir haftada 20-da. Ey, lo'shay nima? Modina budka dem ko'ra. Ina soyibxona uje chindan sarkada. Samra peshlar bari. Ne uje soyibxona ida chindan sarkada ge. Ina uje uada ge mi ba chi sabaktar me shavada. Yami hama chira da dunya yami fundament. Memone mechini این هم خیلی چیندنش این همی خیلی میشه با این همی طرفی برونیش 30 سانتی متر قطی میچینی با 30 سانتی متر خوب اونده میچینی اگر وریانت اکانوم بگوی درونه پرگارود که درونه نیم میچینن خیلی ای نیم درکو نیسته مقصد اکانوم هم درکو نیسته ده ای چیزو مقصد این همی خیلی چیندن درکو ایده برای از میری 30 ای چند خونه گرد؟ ای 6 خونه ای 6 خونه بعد 1000 ساعت دونا میره صدا نه ای 1800 دونا میره و ایرو حسابا کی او میبرم میرسون 1800 دونا 6 خونه ده باید رسونه ده ولی موندگی شباب میمونه او موندگی شا ای را بچینم با موندگی شباب میبیارم میرسونه اینم کسی ده پینا بلوک در کوره اینم که مو او نقش 18 سومونه میبیارم دارمی بالای فوندامین هم دونی خونه برای اوستا هم این سبکتر های برای صویب خونه هم سبکتر های بور نمیکنن نمیفرو را مثلا این همش ها موشین نمیکن این همش رسخود های رسخودی زیادی های ما میبیاریم سنو که همیخواه در بلوی فونده هم میمونیم مریزه هم این همیتا چینده میمونیم برای اوستا هم این سبک های همیخواه میگیره میچینه قطور قطور این هم ما دینه بود کردیم این هم اینوز وجه چینده نسر کرده این چند قایی که تیز بچینه همین خیلی تیز خوب میشه کرگاوی ها دا جوش برای که کرگاوی شمال زدن میگیره کرگاوی هم ای طرف شمال میرسه هم ای طرف این تیز خوب میشه خیلی اگر صفتش بگو صفتش خیلی اینو صفتش خوب های اکا صفتش ای همین گفته ایچ که ای غیش دیده ای از اون تر میگلده ای سختر ای با صفت گیریم این همی خیلی خیلی اگر اگر با نمیره تلفن در موبایل یا پایان همون چی در میمونی پایان همون کانال در ویدیو در با زنگ میزنید با مو میفهمونیم چخیلی چخی میشه و درگان اکوکلارمز البته پینا بلوکتین صفت کبچل اکوکلارمز گه o'g'illariga azakalar ukalar ko'pchilik ukalarimiz ahamiyat beradi o'g'illari ravnomerligi hammasi chotki qo'yilgan bu pina blokka keladigan bo'lsak akalar ukalar yana bir bor hozirdan men o'zimni bo'ynimdan saqit qilyapman to'g'ilaydigan odam akalar ukalar uyingizga blok to'ktiraman desangiz pina blok dani momentda hozir men ko'rgan hozirgi mana turgan blok bo'lsa bu azakalar ukalar
kechadan oldin kecha to'kilgan, ya'niki orada bir sutka vaqt o'tgan. Bu hozirgi dana turishi vaqtida qotish kerak. 15 kun, 20 kun turishi kerak maksimal darajada. Kimda kim azakalar ukalar tezroq agar teraman desa, joyiga terdiramiz desa, unda hamma taraflama shamol kelib tezroq quriydigan nima desam bo'ladi? Variant ko'proq bo'ladi. İbaç çan kilo Emi hozir 1 kilo vazn doğru. 1 kilo vazn doğru ha? Dana Mamet ha. O dana Mamet 1 kilo hami çiz vazn doğru. Tok şava 18 kilo ve 4 kilo sabık mı şava? 18 kilo rovna vesme şava. 18 kilo rovna mı şava? İyi sabık kalk mı şava? İyi hozir hami 1 kilo iyi vazn isteyim blok ha. Hami de iyi vazn isteyim blok ha. Hay kaç istiyorsun ya? Sağ soza. Ya da aslında hami de buraya. Normalde. Bak para razmeri hama şiyaka. Razmeri hama şiyaka. Numeri o telefon bu kadar kası razı. Numeri o telefon. Navadisi. Navadisi. Bisçil. Bisçil. Numeri tuş haka. Umar. Numeri akam Umar. Bana az akalar ukalar. İsimleri Umar haka. Benim oğlu telefonu müracaat kılışlarınız mümkün. Çirikte bu kuyulgan ağzı. Stanoklarını yana. Hayırlı stanok akganız? Stanok gıcı da ozi. Stanok bu. Ya ona etkiler de ayda. Boshqa joyga moz to'kilib yaptikan. Bu bu akamizga talab tushganiki, kommentariyalarga yozgan akalarimiz bo'lyapti. Bir xonaga nechta blok ketadi? Nechta samimi mana pena blok ketadi rasxodi? Bemalol bu akamizga murojaat qilsangiz, o'zlari hisob kitob qilib sizlarga aytadi, polni hammasini tushuntiradi. Plus tarafi azaklar ukalar, bunga shkatrka sami qilamiz, shkatrka o'rmaysizlar. Shkatrka urmaysizlar, shu tarafı plus bo'ladi. Narxa keladigan 18 somon. Bu arzon mesh ama ne mi? Arzon ne? Ha? Ne iyi rasxodi shami qay rasxodi kalon ibada edi. Mishdagi 18 somon. Uyingizga kelib to'kib qo'yib berib ketadi azakalar ukalar 18 somondan. Telefon nomerlarini ekranga qo'yamiz. Videoda biror kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rab qolamiz. Azakalar ukalar, hammalaringizga yana bir bor sog'lik, salomatlik. Mana shu Dana Mamet'da kuzatib o'tirgan akalarimiz bo'lsa pena blokdi. Albatta shu akamiz tavsiya qilamiz, bemalol ishlaringizni hal qilib beradi. Bizda biror kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr, mana o'zi terilayotganini ham albatta syomka qildik. To'kib ketgan, kechadan oldik, kecha yana ro'ytas, kechadan oldik, kecha qo'yilgan. Olib qotgan yo'q. Siraz bu yerda egasi teriyotganki, hamma taraflama shamol aylanib, tezroq qurishi yaxshi bo'ladi, ya'ni. Hay, nima deymiz? Video davomida azakalar ukalar sog'ingizlar, salomat bo'lingizlar. Videoda biror kamchilik bo'lsa, oldindan uzr. Ekranga telefon nomer qo'yamiz. Nima ikki savollar bo'lsa, nima ikki savol javoblar bo'lsa, WhatsApp ham bor, telefon qilishingiz ham mumkin. Sog'ingizlar, salomat bo'lingizlar. Suvda yonmaydi, o'tda ketmaydi degan shuda.